Assalomu alaykum aka ukalar. Sigirni nomer 1 idan akalar. Chempion akalar. Bak nima deyapti bak akalar. So'skalari oqidan, oqi yelinidan akalar. Vashi dahshatidan. Jonivor, mashalloh. Akalar, birinchi qoringa molimiz akalar. Xudo xolasa birinchi qoringa sigirimiz gibrid variantidan akalar. Gibridni zo'rini olaman deydiganlar bormi akalar? Gibridni zo'rini olaman deydiganlar bormi? Sekin yuradi. Gibridni zo'rini olaman deydiganlar bormi? Chempionini olaman deydiganlar bormi? Akalar hali bo'za aytishdi hali. Hali kuratishni hali yorgan yo'q akalar. Ikki kurak bo'ladigan tishni hali yorgan yo'q akalar. O'ta go'zal. Akalar, molimiz tuqqan, tuqqaniga 3 kunmi bo'ldi akalar. Xullas beparvolik sababli xullas molimiz bolasi bo'lmay qoldi akalar. Mol o'ta go'zal holatda, lekin baklari nima deyapti baklar? Kinnigacha yelin soldi akalar. Sog'inlari o'ta yuvosh. Xudo xolasa Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Beklar mahallasida turibdi mana shu molimiz akalar. Jonivor, mashalloh, mana go'zal. Hozir sog'inlari akalar o'ta yuvosh, qo'ydan ham yuvosh. Akalar, molni chempioni. Mana akalar, mol turuv nima deyapti akalar? Bak nima deyapti? Bak. Bak nima deyapti akalar? Bak. Bakka baho beringlar akalar. So'skalariga baho beringlar. Hozir sog'ib ko'rsatib beramiz akalar. Qaytarib. Yuvoshliklarni sizlarga ko'rsatib beriladi. Jonivor. Bo'zay qo'shib olsalar ham bo'laveradi akalar. Biz o'zimiz hali bo'zay qo'shmadik. Lekin bo'zay qo'shib boqaman deydiganlarga ham tushaveradi akalar. O'ta go'zal. E'tiborlari pachka, to'g'ri burchak narsa akalar. Molni bo'ylari ham bo'ychanidan. Chiroyli narsa. Kurachish chiqarmagan.